Tadbirkor Sharif Abubakirov 2015 yilda Bo'stonliq tumani Parkos mahallasidagi 80 sotixlik tashlandiq chiqindixonaga aylangan joyni olib, u yerlardan obod qildi, bog' yaratdi. U ekkan daraxtlar bu yildan hosil berishni boshladi. Tadbirkor bu yerda chorvachilikni ham boshlab yuborgan. Undan ziyod ot, qora mol, qo'y boqadi. Uning kelgusida ham rejalari katta edi. Yerdan unumli foydalanish maqsadida hududda baliqchilikni yo'lga qo'yib, issiqxona qurmoqchi edi. Ammo chiqindixona o'rnida bog' barpo etgandan so'ng tinchi yo'qoldi. 2015 yil 3-dekabr kuni hokimiyatdan qaror chiqdi bu yerga. Menga dehqon xo'jaligiga yuritish uchun umrbod egalik qilishga 2016 yil 1-fevral kuni guvohnoma berishdi. Shu guvohnomaga asosan, hujjatga asosan Bitta bog'dorchilikka oldik, musorxona tashlandiq ahvolda yotar edi. 60-70 mashina musor axlat olib chiqamiz bu yerdan. 500 milliondan oshiq sarf xarajat ketganda bu joyga. Bizdan oldin qanaqadir MCJga tegishli ekan, shu MCJ endi da'vogarlik qilib sudga murojaat qilgan. 2 marta sud bo'ldi, ikkala sudda ham bizlar foydamizga bo'ldi sud. Hozir ma'muriy sud bo'ldi, viloyat sudida yo'qda filtonga chiqarib beryapti. MCJ'ga çıkarı bir vattı da. Şimdi bittim MCJ'ye vattı, süt bu vattı. Her 3 ay 2 ayda süt buladı, MCJ'ye geladı. Bitta sud yoqqa chiqaradi, bitta sud bu yoqqa chiqaradi. Bu bunaqada ish bo'lmayapti deb aytdi. Hujjatlar bilan tanishing. Tumandagi Parkos qishloq fuqarolari yig'ini hududda joylashgan 1.16 gektarlik avval cho'chqaxona va tovuqxona bo'lgan yer maydonining 80 sotixi Sharif Abubakirov va uning otasi Erkin Rustamovga 40 sotixdan qilib umrbod egalik qilish huquqi bilan tuman hokimi 2015 yil 3-dekabrda qaror chiqargan. Tadbirkorda yerga egalik qiluvchi guvohnoma, kadastr qog'ozlari va yerga tegishli yana qator hujjatlar mavjud. Shu paytgacha yer solig'ini to'lab kelgan. Ammo bu yerlarga avval boshqa yuridik shaxs, Filton mas'uliyati cheklangan jamiyat egalik qilgan. Tuman hokimining 2007 yildagi qaroriga ko'ra mazkur jamiyatga ushbu hududdan foydalanish huquqi berilgan. Filton mas'uliyati cheklangan jamiyati mazkur yerga egalik da'vosi arizasi bilan joriy yilning o'zida 3 marta sudga murojaat qilgan. 2018 yil 2-fevralda va shu yil iyun oyida sud masalani Abubakirov foydasiga hal qilgan. Ammo 16 avgust kuni Toshkent viloyati ma'muriy sudining apellyatsiya instansiyasi sudlov hay'ati yerga egalik huquqini Filton mas'uliyati cheklangan jamiyatiga bergan. Endi ikkinchi tomonning fikrlarini eshitamiz. Filton mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Shin Aleksandr xizmat safarida bo'lgani bois, firmaning ishonchli vakili va yuridik xizmat xodimiga yuzlandik. 2015 yilgacha Filton korxonasi mulk solig'i, yer solig'ini to'lab kelgan. 2015 yil Filton korxonasidan borishganda ko'rgani o'sha yerda qurilish bo'yapti, kimlardir begona odamlar ularga aytishadi, bu Filton korxonasining joyi, bu yerga egalik qilmanglar deb. Lekin ular quloq solmaydi, qilishaveradi. Dekabr oyida ularga bu oktyabrda borgan bo'lsa, dekabr oyida ularga qaror chiqarib beryapti. Men 2017 yil jeta sentyabr oyida bordim, o'sha odamni uchrashdim. Aytdim, bu qonun degan narsa bor. Hujjatlar bor hammasi. Sizlar bu yerga bekorga xarajat qilmanglar. Bu yerni egasi bor deb. Quloq solmadi. Oxiri biz majbur bo'ldik sudga berishga. Ma'lumki, konstitutsiyada ham, mulk to'g'risida qonun hujjatlarida ham va boshqa qonun aktlarida ham mulkning daxlsizligi, mulkdorning mulkidan o'zi ixtiyoriga ko'ra foydalanishi, undan tashqari mulk bo'yicha da'vo muddati aynan mulkka qo'llanmasligi qonun hujjatlari bilan belgilab qo'yilgan. Yer va ko'chmas mulk kadastr hujjati bor. Bunga ko'ra yuqoridagi nizodagi yer hamda bino inshootlar bo'lgan bu 22 avgust 2003 yili vakolatli davlat idorasi tomonidan bino va inshootlar hamda yerga mulk kadastr qilingan. Davlat ro'yxatiga olish masalasiga qaratilgan barcha hujjatlar berilgan, bu narsa bor. Biz buni sudga ham taqdim qildik. Biz masalaga oydinlik kiritish maqsadida Bo'stonliq tumani yer resurslari va davlat kadastri bo'limi mutaxassisi fikrini tingladik. 2007 yilda Bo'stonliq tumani Parkos qishloq fuqarolar yig'inidan Filton mas'uliyati cheklangan MCJ'ga 1.16 gektar yer maydoni cho'chqa fermasi va tovuq fermasi qurilish sanaqasi bilan ajratilgan. 1.16 gektar yer maydoni.
و کادر خودتان رو شپت رسمی لاسترگان جای قرارش خالد تقویم تو ما حاکم ولایت حاکم قرارلر دهم نرس کورسی لو ترالی کی یعنی که اش بیارلیت که یه میدان آنک بر مقصد و آنک بر قرلش لای خلا راست است بازار لسه و بو قرلش قرلش سر نیوز مدت بار یه راجع ترگانان سوم چهل مواینده قرلش لر عملی عصر لمسه Ushbu vakolatli organ tomonidan taqdim etilgan yer ajratish qaror, tuman viloyat hokim qarorlari o'z kuchini yo'qotishi belgilab o'tilgan. Yer kodeksi 36-moddasida. Shu boisdan 2015-yilda fuqaro Abubakir Sari hamda Rustamov erkinlarning murojaat yuzasidan joyiga chiqib o'rganilgandagi holat bo'yicha u joyda hech qanday qurilish bo'lmaganligi sababli ushbu yer maydon tuman zaxirasida Lige organ yuzasidan tuman yer uchastkalarini berish va realizatsiya qilish masalan ko'rib chiqish komissiyasiga taqdim etilgan. Komissiya tomonidan ijobiy xulosa berilgandan so'ng bu ikki fuqaroga umrbod egalik qilish huquqi bilan dehqon xo'jaligi uchun yer maydoni ajratib berilgan. Pargoslik aholining aytishicha Filton mas'uliyati cheklangan jamiyati 2 yil emas, bir necha yillar mazkur hududda hech bir ish qilmagan yer chiqindixonaga aylangan. Shoshqa qana bo'lardi. 2006dan boshlandi shu Yo'q bo'lish 2007-2008larda uje ishtima buzilib, u bu narsasi ishtimas qolgan yo'q edi. Bular olganda bu joy musurxona bo'ldi. Musurxona. Ahvoli qanaqa? Ovqali sabsen bir qarovsiz axlatxona bo'lib yotgandi. Mana yerda bir semondan turgan joy bor edi, qo'rqardik. Hali urular ko'payib, mol so'yib bala bo'yapti deb. Bular Ogandan keyin borib bular siraz qoralab, aliq agrot qila boshladi. Shundan keyingina obod bo'ldi bu joy. Tuman yer ustlari davlat kadastri bo'limi tomonidan mazkur nizoli holat yuzasidan kerakli hujjatlar sud organlariga, ya'ni hokimiyat orqali taqdim etilgan. Bugungi kunda hozir bu masala o'rganib chiqyapti. Sud tomonidan hamma hujjatlarni ko'rib, oqilona qaror chiqaradigan umidda biz endi. Biz mazkur masalaga bir tomonlama qarashdan yiroqmiz. Sizga muammoni boricha yetkazdik. O'ylaymizki, mas'ul tashkilotlar mazkur masalaga ijobiy yechim topadi. Bu mavzu yangi davr dasturining diqqat markazida bo'ladi. Jobir Asqarov, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.